Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Variant kelib kelsa bo'ladi avtomashinani. Boshdan qanchalarini bersa? Boshdan 5000 ni bersa, qolganini variantiga ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga Nexia 3 avtomashinasi Ravon brendida 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi 7 orqa bamperlarini ko'rib turibsizlar. Mana ki Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan qora rangli Jusque rangli Gentra avtomashinasi birinchi. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Ob motorlarimizni ko'rib turibmiz. 16 klapanli 1.5 motorda. Akkumulyatorlarni chang bosyapti ekan, adashib qolsam ko'p yurmaganmi deyman bu avtomashinamiz. Balonlarimiz. Hop, chamaro. Yumshoq balonlardan taqilgan 14likmi? 15lik diska balonlar qo'yilgan avtomashinaga sedek varianti. Salon nomer ko'raylik. Hop, mana salon eshigi ashqalari. Polik chiqar hamma narsasi bor, baram bor. Probe qancha bo'lgan? 53000 km masofani bosib o'tdi. Benzinda yurgan avtomashina. Video registrator ham bor, video registrator ham bor. Orqasini ochasizmi? Yo'q, shunkasi yo'q avtomashinada. Orqa eshigidan ham ochib ko'rsak mana. Orqa eshik ashqalari. Mana orqada ham poliklarimiz bor. Mana orqa tomondan ko'rinish avtomashina. Mana ko'rib turibsizlar, hech qanday gaz baloni o'rnatilmagan, benzinga yurgan, zapas balon, hamkarat, balon kuluchlar, hamma narsasi bor. Toza avtomashina. Narxi necha pul bo'lyapti aka buni? 110 million narx qo'yishadi. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Qayerdiki bu? Uzun tuman avtomashinasi. Bermaganingiz qancha bo'lgan? Savdosi bo'lganmi? Qancha? 100 ga berishmagan avtomashinani 100 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomerni aytib yuboring. 99 kodi bilan. Necha? Boshlar Gentra'ni ko'rdik-ku, motorlar yuvmagan. 558 6002 raqamlari. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Hop, oldan ko'rsa, nikillardan chiqqan avtomashinaga 16 klapanli 1.5 motorda. Hop, avtomashinamizda metallar ustunovka qilingan, akkumulyatorlar hammasi yangi. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Hop, diskalarni ko'rib turibsizlar. 15lik diska balonlar qo'yilgan, 5-chi pakanlari metan ekan. Hop, hozir salonni ko'ramiz. Salon eshigi ashqalari mana. Nexia 3 yozuvi bilan polik chiqar hammasi bor, baram bor. Hop, avtomat korobka, Pioneer magnetofon. Hop, probek qancha bo'lgan? Probek qancha bo'lgan aka? Probek 147 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Shunkasi yo'q. Mana orqa eshik ochiqlar, orqada ham chuqur polik hammasi bor. Zo'r emas. Mana yon taraflaridan to'liq ko'rinishi. Orqasini ham ochib olasizmi aka? Mana metallari. Hop, zapas balonlarim joyida turibdi, balon kuluchlar hammasi joyiga. Usilitorlar qo'yilgan ekan qo'shimcha. Narx qancha bo'lyapti aka? 88 million narx qo'yishadi. Variantiga ham bormi? Variantga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Boshdan qanchalarini bersa? Boshdan 5000 ni bersa, qolganini variantiga ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Raqamlaringizni aytib qo'ying aka. Telefon nomer. 91 kodi bilan. 512 22 27 raqamlari. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga Nexia 3 avtomashinasi Ravon brendida 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Mana motor ovozlarini eshitib turibsiz, 16 klapanli 1.5 motorda. Hop,
metan gaz balonlar ustanovka qilingan avtomashinaga. Antennalari bo'ldi ishlaydi, hozir ishlab turibdi ichki tomondan. Yon tarafidan ko'rinishlari. Hop, yumshoq balonlar taqilgan. Bu nechilik diska balon? 15likmi? Hop, 16lik diska balonlar ekan, 205ga 50lik. Hozir salonlarni ko'rib o'tamiz. Ichkilarini. Salonni ham bir ko'raylik. Salon eshigi afishkalar, politchi qol bor, baram bor. Rollarga mana o'zgartirishlar qo'yilgan. Probek 28 000 km masofani bosib o'tgan. Uyda registratorlar yo'qmi? Mejikar bor-a? Mejikar, mejikarlar qo'yildi. Orqasini ochib yuborasmi kapotni ham keyin? Hay. Ochib ko'rsak orqa eshiklarni. Orqa eshik afishkalari. Orqani mana aka. Balonlarimiz bor. Pardalar taqilgan avtomashinaga. Shumkasi bormi? Shumka yo'qmi? Balonlar to'lgan Lexus. Mana yon taraflaridan ko'rinishi. 222 Mercedes Fara. Xo'p, mana metan ham qo'yilgan avtomashinaga. Mana zapaskalar joyiga turibdi hammasi. Narx qancha bo'lyapti aka? 86. 86 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lgan bermay qo'ygansiz? Savdosi qanchagacha bo'lgan bermay qo'ygansiz? 83 million so'ragan zarar. 83 million so'ragan bermagansiz-a? Tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Qayerdagi o'zaga? Uzun tumani avtomashinasi. Raqamlarni aytmang. 97lik. 97 raqam. 690. 690? 90. 90? 00. 00. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Gentra avtomashinasi 7-chi pokoleniya metan qo'yilgan ekan avtomashinamizga. Xo'p, hammasini ko'rib turibmiz. Rollar hammasi gidravlika, balonlarimizni ko'rsak 4 ta balon yangi deyishyapti. Xo'p, nechilik diska balon bu? 15lik diska balonlar. Ichki salon bunday navorat qilingan ekan, hozir ko'rib o'tamiz. Bu yerlarni ko'rib turibsizlar, hammasi charmdan tikib chiqilgan, bu yerlarga nikeldan qo'yilgan. Bu yerlarga ham nikellar bor, poligimiz bor, chuholimiz bor. Baram o'rnatilgan avtomashinaga bu yerlarga nikellar qo'yilgan. Navorat qilib bu yerga ekranni qilib qo'yilibdi avtomashinaga, video registratorlar joylashtirilgan avtomashinaga. Xo'p, mejikar pultlarimiz ham bor. Mers rullardan qo'yilgan avtomashinaga. Polni knopkalari bilan qo'yilgan, ishlaydi hammasi. Xo'p, probegimiz qancha bo'lgan, hozir ko'ramiz akalar. Xo'p, mana 89785 km masofani bosib o'tgan. Xo'p, salonimizda 9000 yurgan. Ko'rib o'tdik bu. Orqani ochib qo'yaylik. Xo'p, salonimizda yana orqa tomonlarini ko'rsatamiz, mana chiqollari ham. Mat chiqoldan qo'yib chiqilgan. Mana bozor olib chiqdi. Tomonlarimiz. Orqaga qarayla, mana Mercedes top faralari 222 Mercedes top faralari eksklyuziv qilib tayyorlangan Gentra yozuvlarimiz bilan, mana metallari, zapaskalari ham bor. Zapaska yangi turibdi mana. Zapaska yangi turibdi, tushmagan. Dam karadlargacha, balon kulochlarigacha hammasi joyida. Kraskalari toza edi. Toza, mana eshikda mana qilingan joyi bor. Ha, mana shu bitta mana shu eshik. Yo'q, mana qilingan joyi, shotka bilan. Ha, mana bu joyi bor ekan. Mana 90 dedingizmi? Ha, 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi aytib o'tdik. Aha. 90 millionda narx. 90 million. 90 million narx qo'ysa, variantiga bormi yo'qmi? Yo'q, variantiga yo'q. Variantiga yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Aha. Oxirgi narxi bermay qo'ygani savdosi bo'lganmi? Kelishib beraman aga nima bo'ladi bo'lsa. Kelishtirib berishadi avtomashina. Qayerdagi Denovda o'zingizniki? Sharg'undiki. Denov Sharg'undiki. Sharg'undiki. Denov Sarosiya Sharg'undi. Sarosiya Sharg'undi. 97lik. 97 kodi bilan. 87 807 807 48 80. 48 80. 80. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Navora Gentra. Buni ko'rib turibmiz. Motorlar o'zini motorlari metan ustanovka qilingan avtomashinaga 4-chi pokoleniya metan. Yon tarafidan ko'rinishlari yumshoq balonlar qo'yilgan 15lik diska balonlar. Xo'p, salonimizda eshik afishkalari, poligchi qop hammasi bor. Avtomat korobka, avtomat korobka. Rullarda o'zgartirishlar qilingan, knopkalar ana probek qancha bo'lgan? 180. 183800. 183800. Mejikar pultlarimiz bor. Video registrator yo'qmi? Yo'q.
Kamera var. Kamera var. Diğer ekranlar yok. Pioneer magnetofon. Magnetofonlarını gösterelim. Orka eşik aşıkları bana. Şu arkada koyulgen. Poliklerimiz, kollarımız var arkada. Orka bamperlerini görüntürüşler. Orka tamangin metanlar üstüne nokta kalingen. Hop, çoklarını hazır koranıza gelir. Bitti ama bitti. Hop, zapas balonlarım joyu götürüp deykeni. Durup durupsular. $100 million narx qo'yish yapti. Variantiga ham bormi? 5 oy ajdana bo'ldi. 5 oygacha bo'lsa? Aha, kutish mumkin avtomashinani. Bermay qolganingiz qancha bo'ldi? Savdosi bo'ldimi? 95. 95 milliongacha savdosi bo'lgan, berishmagan avtomashinani. Nomerlaringizni aytib o'ring. 90lik 90 kodi bilan. 135 74 77 raqamlari. Mana ki, Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020 yılda ishlab chiqarilgan qora rangli, jo'sqi rangli Gentra avtomashinasi birinchi pozitsiyada. Xo'p, metallari bilan, Zavodskiy metallari bilan qo'yilgan avtomashinamiz mana. Yangi holatda turibdi balonlarimizni qo'ysak. Xo'p, Charmono balonlar. Yumshoq diska balonlar qo'yilgan salonimizni ko'ramiz. Sonra eşik aşıkları, Gentra yazılarımızdan, polik, çıxol, bar geçe, hamasi bor, avtomat korobka variantıdan. Prabek qancha bo'lgan? Yes, selamun aleyküm. Zorunuzdaki çarçama yaksız mı? Zor ha. Prabekini görelim ki. Prabek 28 bin kilometr masafını bosib o'tgan. Tepada yüklerimiz geçe bor mana, avtomashinamizni chet holatda turibdi. Hop. Kamiz yo'q ekan. Orqa tomonlarini polni ko'ramiz mana. Gentra yozuvlarimiz bilan polik chiqolimiz hammasigacha bor. Taxtalarimiz ko'rinishi. Orqasida metan gaz balonlarimiz ustunlikka qilingan. Nima qiladi? Zapas balon, damkanat hammasi. Narxi qancha bo'lyapti ekan aka? 140 million narx qo'yish. Variantiga? Variantiga yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelsa. Qayerdiki? Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'lib qoldi? Bermaganingiz. 135.5ga bermadingiz. Aha, tepasidan kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib o'ring. Nomeringizni 99 kodi bilan. 879 0993